saudiya arabistonining o'ttiz ikki yashar valiyaxd shahzodasi muhammad bin salmon kelgusida qirollikni mo'tadil islomga qaytarishni va'da qilmoqda tafsilotlar bilan minbarnianvar yigirma to'rtinchi oktyabr kuni dunyoda ko'zga ko'ringan ishbilarmonlaru olimlarni riyodda to'plagan shahzoda shu kunga qadar misli ko'rilmagan futuristik shahar qurish orzusida ekanini bildirdi va uning besh yuz milliard dollarlik loyihasini taqdim qildi washington post nashrining yozishicha shahzoda bin salmon neom nomli yangi futuristik shaharni asosan texnikaviy innovatsion g'oyalar markaziga aylantirishni rejalamoqda bu shaharni saudiyaning misr va iordaniyaga yaqin qismida qizil dengiz bo'yida ochiladigan yangi iqtisodiy erkin hududda barpo etish ko'zlanmoqda shaharning maydoni esa yigirma olti ming besh yuz kilometr kvadratga teng bo'ladi shahzodaning aytishicha shaharning energetik ta'minoti to'liq muqobil manbalarga tayanadi jumladan transport yo'llarida tiqin bo'lmasligi uchun dronlar haydovchisiz avtomobillar va robotlar harakatlanadi seshanba kuni riyodda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida shahar ko'rinishi aks etgan videorolik ham taqdim etildi undagi kadrlarda ko'ringan bo'lg'usi shahar manzarasi bugungi saudiyadan tamomila farqlidir muhimi videorolikda namoyish qilingan ayol qizlar ro'mol yoki hijobsiz ko'rsatildi va ularning aksari ilmiy tadqiqotlar ustida ishlayotgan transport vositasi yoki boshqaruv pultida o'tirgan holda aks etdi washington post nashrining yozishicha seshanba kungi marosimda shahzoda muhammad bin salmon o'zi qurishni istagan shahar konservativ odamlar yoki konservativ shirkatlar uchun mo'ljallanmaganini aytgan bu dunyoda o'z orzusiga ergashgan kishilar yashaydigan maskan bo'ladi deya shahzodadan iqtibos keltirdi washington post nashri bu keyingi qisqa davr ichida saudiya arabistonida ilgari tashlangan navbatdagi qadam o'laroq baholanmoqda bunga qadar qirollik yillar davomida xalqaro hamjamiyat tanqidiga nishon bo'lib kelgan ayollar uchun cheklovlardan birini bekor qildi keyingi yildan saudiyada ayollarning yolg'iz holda avtomobil haydashiga ruxsat berildi bundan tashqari tez orada mamlakatda kinoteatrlarning ochilishi va xorijiy filmlarning namoyish qilinishiga ham ruxsat berilishi aytilmoqda qirollikdagi bunday o'zgarishlarning asosiy sababi so'nggi 3 yilda neft narxining yarmidan ham ko'proqqa arzonlab ketgani bilan bog'lanmoqda bozorda bugungi ahvol davom etsa 2020 yilga borib qirollik tashqi zaxirasining tagi ko'rinib qolishi mumkin deb yozdi jumladan Washington post shu bois qirollik daromadning muqobil manbalariga e'tibor qarata boshladi va endi dunyodagi boy sarmoyadorlarni neom kabi misli ko'rilmagan loyihalarga pul tikishga jalb qilmoqdalar bundan tashqari shahzodaning biz avval qanday bo'lgan bo'lsak o'sha holga mo'tadil islomga qaytmoqchimiz degan gaplari ham jamoatchilikning e'tiborini tortmoqda guardian nashrga bergan intervyusida shahzoda ultra konservativ bu davlatning eron inqilobidan keyingi o'ttiz yillik davrini normal kechmadi deb baholadi biz hayotimizning yana o'ttiz yilini har xil ekstremistik g'oyalarga qarshi kurashga sarflamoqchi emasmiz biz bu g'oyalarni hozir va darhol yo'q qilamiz dedi jumladan shahzoda